Aynı dakikalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida issiqlik elektr stansiyalari aktsiyadorligi jamiyatining qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish masalalariga bag'ishlangan brifingi boshlanmoqda. Hozir uni to'g'ridan-to'g'ri namoyish qilamiz. Assalomu alaykum. Issiqlik elektr stansiyalari aktsiyadorlik jamiyati mamlakatimizda elektr va issiqlik energiyasi ishlab chiqaruvchi asosiy generatsiya tizimi hisoblanadi. Bugun yurtimizda ishlab chiqarilayotgan jami elektr energiyasining 80% tizim korxonalari zimmasiga to'g'ri keladi. Bunda asosan tabiiy gaz, ko'mir va mazut yoqilg'isidan foydalaniladi. Lekin so'nggi yillarda yoqilg'i sarfini kamaytirish, mahsulot tannarxini pasaytirish hamda elektr energiyasi defitsitini oldini olish maqsadida tizimda muqobil, ya'ni qayta tiklanuvchi elektr manbalarini joriy etishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar samaradorligini oshirish borasida prezidentimizning bir qator farmon va qarorlarida belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Navoiy, Taxiatosh, To'raqo'rg'on, Tolimarjon, Sirdaryo, Toshkent issiqlik elektr stansiyalari va Toshkent Farg'ona muborak issiqlik elektr markazlarida umumiy quvvati 9.6 megavat quyosh fotoelektr stansiyasi foydalanishga topshirildi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash lozimki, olib borilgan ishlar natijasida joriy yilning o'tgan davri davomida 3 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarilib, elektr stansiyalarining o'z ehtiyojlariga yo'naltirildi. Natijada 613 ming kub metr tabiiy gaz iqtisodiga erishildi va 1,5 ming tonna is gazining tashlanishining oldi olindi. 2023 yil yakuniga qadar issiqlik elektr stansiyalar aksiyadorlik jamiyati filiallari va korxonalarda yana qo'shimcha ravishda 6 megavat fotoelektr stansiyalar qurib foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Zamonaviy fotoelektr stansiyalarni qurib foydalanishga topshirish ishlari bosh pudratchi sifatida O'zbek energiya ta'mir aksiyadorlik jamiyati tomonidan olib borilmoqda. Mazkur chora-tadbirlar natijasida 2023 yil yakuniga qadar tizim korxonalarida ishga tushirilgan quyosh fotoelektr stansiyalarining hajmi jami 15.6 megavatga yetadi. Natijada quyosh panellari orqali yiliga 27 million kilovat soat elektr energiyasi hosil qilinib, 5 million kub metr tabiiy gaz iqtisodiga erishiladi va 12.2 ming tonna is gazining tashlanishining oldi olinadi. Shuningdek 2025 yilga qadar issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi elektr stansiyalardagi yondosh hududlarda bo'sh yer maydonlarida umumiy quvvati 190 megavatga teng bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish ishlarini loyihalashtirish ishlari olib borilmoqda. Shuningdek issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan Vazirlar Mahkamasining tegishli topshirig'iga asosan Qashqadaryo, Sirdaryo viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasida qayta tiklanuvchi energiya manbalari, xususan fotoelektr stansiyalari ulushini 182 megavatgacha kengaytirish bo'yicha ishlarni olib borish belgilab olingan. Ushbu ishlarga 186 million AQSh dollariga teng investitsiya, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri investitsiya yo'naltiriladi va ishlar Turkiyaning Tashyape inshaat kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.